bir-biridan muttaham bilan muttaham bo'lmasa nima uchun oddiy fuqaroni arizasi ko'rilmaydi deb prokuror qiziqmadi. Nima uchun qiziqish kerak? Issiq joyini sovutami? Mazza qilib kunini ko'rib, otkalasa oyligini olib. Bu nogironlarga qarash masala. Ana yordamga muhtojlarga qarash masala. Jinoyatni o'rgan qiladi, jabrni xalq ko'radi. Prezidentim, chunki men sizni juda hurmat qilaman. Siz xalqni o'ylaydigan insonsiz. Tursin prokuroringiz ishlasin, mana biz tuman prokuror ishlasin, eshitsin bizani. Na dori darmon ximiyaga yordam qilsa, na bir qon yordam qilsa, sog'liq vaziri kim qaraydi? Ber, operatsiyon narsani ber. O'sha kun mana avariya bo'ldi, 3 kun oldin xodimimiz o'g'lini urib ketdi. Skori talabga javob bermaydi. Kimga kerak bunaqa skori? Talmajon xalqini bunday qilib xorizor qilmanglar. O'ylayingiz 1 million. Assalomu alaykum aziz zamondoshlar. Hurmatli prezidentim. Mana bugun men yana vijdonim azobida YouTube'ga intervyu bermoqchiman. Men Talmajon shifoxonasida 2005-yildan beri ish faoliyatimni boshlaganman. Talmajon shifoxonasining barcha sir va asrorlarini, barcha vajlarini, hamma narsasini yaxshi bilaman. Hamma narsasini yaxshi bilaman. Shuni hisobiga men bitta narsani vijdonim qiynalib aytmoqchimanki, 4 ta mahallamiz bo'lsa, 4 ta mahallada nima bo'lyapti, yo shifoxonada nima bo'lyapti, Talmajonda nechta nogiron bor, hammasini yaxshi bilaman. Men bu yerda mansabdor shaxslardan noroziman. Mansabdor shaxslardan shuni ma'lum qilmoqchimanki, qayerga bormay hamma joyda ham puldor odamni yaxshi eshitishadi. Vazir, sog'liq vaziri ham, qurilish vaziri ham masalan, har qanday vazirlar birinchi puldor odam murojaatini yaxshi eshitadilar. Chunki ular pul beradi, pora beradi. Talmajon shaharchasini 2017-yil qurilishi boshlanishiga pul davlat tomonidan ajratilgan vaqtdan beri men prezidentim virtual qabulxonalariga tinmay xalq haqini murojaat qila boshlaganman. Men hech qachon bu murojaatlarim inobatga olinmagan, olmaydi ham rahbarlar. Chunki prezidentimiz joyda hal bo'lsin deydi. Joyda qaysi mansabdor shaxs o'ziga o'zi chora ko'radi. O'rtoqlar, hurmatli prezidentim, meni eshittirgan bo'lsangiz, bu har bir gapimga e'tibor bering, sizdan iltimos. Chunki men sizni deb mana shu murojaatni yo'llamoqchiman. Chunki siz xalqparvar prezidentsiz, xalqni manfaatini o'ylaydigan prezidentsiz. Lekin ayrim joylarda siz chiqargan qonunlar hech qachon ish olib bormayapti, yuritilmayapti. Mana meni oilamda og'aynim Sherif Naimjon nogiron, birinchi guruh nogironi, uning turmush o'rtog'i Muqima Shahnoza birinchi guruh nogironi. Hamma tashkilotlarga xat bilan chiqqanman, og'zaki chiqqanman. Kelinim Muqima Shahnozani o'zi mehnat birjaga ham xat bilan murojaat qilgan. Avval o'zi borgan, xatni murojaatini olmagandan keyin, ular javob arizani olgandan keyin, ular oylik ma'lum miqdorda vaqtda oylik to'lab turish kerak, olmagan, pochta orqali jo'natgan. Keyin prokurorlarimiz Kurpayev Mansur aka, keyin Kurpayev Mansur aka, Sayra Qo'ziyevalar, mahallamiz faollari, keyin sektorimiz rahbarlari hammasi mana shu nogiron ukamni xonadoniga kelib oilaviy sharoitini, yordamga muhtoj ekanligini, dori darmonga muhtoj ekanligini ko'ra bila turib, lekin hech qanday yordam qilisha olmadi. Sayra Qo'ziyeva bir marta yordam qildilar pul tomonidan, uni ham Toshkentda davolatganimdagi qarzlarni uzdim. To'g'risida bu kasallikka pul chidash bermaydi, lekin mehnat birjaya Sorif degan tuman mehnat birjasini boshlig'i Sorifga 1 oy oldin men ish so'ragandim. Bir joyda agar Talmajon shifoxonasi biror tashkilotida ish o'rin ochilib, biror ishchi olinsa, mendan xafa bo'lmanglar deb aytganman. Boyqobilov Shavkatga ham, Sorif degan boshlig'iga, mehnat birjasi boshlig'iga, keyin o'zimni tashkilot rahbarlarimga ham aytganman. Xirurgiya bo'limimizda 1 oy oldin men ogohlantirish berishimga qaramasdan vakansiya ish o'rin ochib, qo'sha moshini bor, Qorayev Jamshidmi, kim shu Jamshidmi deb ana shu yigitni xotinini ishga olgan. Qo'sha moshini bor, puli bor, odam pora bilan kiradi, boshqa nima bilan kiradi? Prezidentimiz poraxo'rlikni, korrupsiyani oldini olinglar deydi. Aslida poraxo'rlik avji chiqib ketgan. Nima uchun temir daftardagi kelinimni ishga olmaydi? Prokurorni ham mansab xususiyatga mixlatib qo'yishgan.
prokuror ham bitta ish ko'rsata olmayapti. Qachon men bir murojaat qilmay, prokuror hech qachon ish olib bormaydi. Hey deydi, sektoring qilsin deydi. Ya, sektor eshitmasa, prokuror bir jinoiy ish ochib bir chora ko'rmasa, kimga kerak bunaqa prokurorlar, prezidentim? Bu xalqingizni hech kim o'ylamayapti. Bu Talmarjonni chegara zona bo'lsa, Turkmaniston bilan chegaradosh hududda shuncha 12,5 milliondan oshiq aholiz yashaydi. Kim bilan haq-huquqini himoya qiladi? Prokuroringiz ishlamasa, sektoringiz ishlamasa, bizning shaharchamizdagi hokimimiz ayollarning quchog'idan chiqmasa, kimga kerak? Har safar sektorimiz keladi, mana yerda yig'ilish qiladi, hech kimning dardini eshitmaydi. 4 ta sun'iy archani ekdim deydi, quritdim deydi, shuni gapirib ketadi. Bizga ertak o'qib ketmasin sektorlaringiz. Iltimos prezidentim, faqat shuni biling deb men sizga murojaat qilyapman, prezidentim. Prokurorlar ishlasin, otkalasa olayotibdi. Bizga o'xshagan bechoralar 1 million olay olamiz, qaysi biriga yetkazaylik? Men Nogira ukamga yordam qilayman, o'zim ro'zg'orimga qilayman, qaysi biriga qilay? Ayting. Bir ximiya olaman desam 7-8 millionsiz yetmaydi o'sha ximiya. To'qaygacha mana shu Kurpayev Mansur degan odam dori-darmonga yordam qilaman deb katta va'da berib ketdi. Lekin telefon qilamiz, Sog'liq vaziri bilan gaplash deydi. Onkologik dorilarni kim beradi? Sog'liq vaziri berami? Lekin hammasi qo'pol bo'lsa ham ketini burib ketayotibdi. Onkologik kasallarni hisobiga qancha davlat byudjeti tomonidan pul ajraltilyapti. Lekin biron marta Talmarjonda turman shu 7 tami onkologik kasalimiz bo'lsa Talmarjonda bittasi ham Talmarjonda bitta dori olmaydi. Tumanga bordik, tumanda bo'lim yo'q, onkologiya bo'limi yo'q. Viloyatga borsak, viloyatda ham bermaydi, yo'q bizada, byudjetimizda yo'q, hisobimizda yo'q deb bermaydi. Qachongacha biz kistamizdan qilamiz? Olaykan 1 million pulimiz bilan 7-8 millionlik dori qoldi, qayerdan olamiz? Bitta ishga kelin ishga oling desa, hammasi ot kallasi pora bermasangiz ishga olmaydi. Men hamma narsani guvoh bo'lib o'tiraman. Gapiramasam gapim ko'p, lekin hamma joyda ham ishlayman. Prokurorlarga yoki sizning portallaringizga murojaat qilarimda hech qachon mening murojaatim tinglanmagan. Hech qachon mening murojaatim tinglanmagan. Chunki hammasi bir-biridan muttaham bilan muttaham bo'lmasa, nima uchun oddiy fuqaroni arizasi ko'rilmaydi? Nima uchun oddiy fuqaro, masalan, mana shu kam ta'minlangan nimaga kirgan, temir daftarga kirgan, mahalla nazoratida turibdi. Hech kim yordam qilmaydi. Hech kim yordam qilmaydi. Onkologik dorini kim yordam qiladi? Hech kim. Ishchilik kim oladi? Hech kim. Mana Talmarjon shaharchasi hamma joyi chiqdilar. Butun kanallar qolmadi. Talmarjon gullab yashnadi, muncha million pul ajratdik, manaki bunyod bo'ldi, palon bo'ldi. Hammasini chala remont qilib ketgan. Nimaga javob bermaydi? Talabga javob bermaydi, sifati talabga umuman javob bermaydi. Mana tekstil ochildi dedilar. Bechora kam ta'minlangan yolg'iz ayollarimiz, ayollar daftariga kiritilgan ayollarimiz hammasini ish bilan ta'minladik deb daftarlardan chiqarib tashladilar-yu, bir kungina kameraga chiqarish uchun, jahonga ko'rsatish uchun tekstil ochdik dedilar. Qaysi ayol ish bilan ta'minladilar? Bir kunlik qaytib ish bermadilar. Nima uchun unday qilishar? Ko'zbo'yamachilik qilishar. Ular kim mal deyapti, prezidentim? Sizdan deyaptim, bizdan deyaptim, kim mal deyapti? Xalq bilan davlat o'rtasidagi mansabdorlar shunday kistasi to'lib, xohlagan joyda xohlagan pulini beshtash o'ynayotibdi. Bularga kim nazorat qiladi, prezidentim? Men prokuroringizga qurilish masalasida ham yozganimda mana bu javobni oldim. Mana shu javobni oldim. Mana yaqinroq qilib ko'rishingiz mumkin. Mana shu javobni oldim men. Lekin iminoy qilib ko'rmadilar. Shu xotin nima uchun chiqibdi? Balki bir narsa chiqib qolar, bir kavlab ko'ray deb prokuror qiziqmadi. Nima uchun qiziqish kerak? Issiq joyini sovutami? Yozda yaxta konditsionerda, qishda issiq konditsioner qo'yib, mazza qilib kunini ko'radi, otkalasa oyligini olib. Mana o'zimiz rahbarimiz yozgan xatini javobi. Bu bo'ynidan boshidan soqit qiladi. Prokuror bo'ynidan soqit qilsin. Xalq bilan davlat o'rtasidagi pulni nima uchun o'ynashadi? Nima uchun qachongacha biz xalq ezilamiz? Qachongacha? Bu nogironlarga qarash masala, yordamga muhtojlarga qarash masala, ishsizlarga qarash masala. Kimga kerak bunaqa mansabdor odamlar? Bizning xatimiz
Portalingiz to'lib ketgan. Sher va Latofat qizingiz doim xat yozadi, doim. Organizm ustidan doim xat yozadi. Jinoyatni organ qiladi-yu, jabrni xalq ko'radi. Jinoyatni vazirlaringiz qiladi-yu, jabrni xalq ko'radi. Men gapiramasam gapim ko'p. Prezidentim, chunki men sizni juda hurmat qilaman. Siz xalqni o'ylaydigan insonsiz. Lekin nima uchun mana bu mansabdorlar o'ylamaydi? Mansabdorlar o'ylayni katta qilaysiz, shu xalqqa xizmat qilsin shular deb. Nima uchun xizmat qilishmaydi? Bular qachon ko'zini tuproq to'ldiradiki, pul to'ldirsa. Bular ko'zini tuproq to'ldirmasa, o'lganda boshqa narsa ko'zini to'ldirmaydi bularni. Bular to'ymaydi. O'tkalasa oylik berasiz, tayyor qo'sha-qo'sha mashin, qo'sha-qo'sha xizmatkor berasiz. Tualetga ham mashinada borib keladi bular. Lekin xalqqa xizmat qilmaydi. Tursin prokuroringiz ishlasin, mana bizga tuman prokuror ishlasin, eshitsin bizani. Biz sektor eshitmasa kelib o'tiradi. 4 odam yig'adi, video syomka qilaman, mana ishladim deb tepa markazga fakt jo'natadi. Bizga nima kerak unaqa fakt jo'natganini? Mutlaqo kerak yo'q. Qachon bu nogironlarni haqqi davlat tomonidan berilayotgan dori-darmon yordam beriladi? Dori-darmonni ham bilaman, tanish bilish qilib. Ha, mana shu yil fevral oyida qattiq qor yog'di. Qon so'radim, ichki qon ketish bo'lib qoldi, tashqi qon ketish bo'lib qoldi. Qon so'radim, shu yerdan biza 6 ta Talmajoy shifoxonasi 6 ta bo'lim bo'lsa, 6 ta qonni chiqarib berdik biza. Ishchilar pul yig'ib, hali u donorda, hali bu donorga pul tiqishtirib qon berdik. Lekin ukam qon beringlar dedik, berisha olmadi. Bir marta undan oldinroq berdi. Mana qor vaqtida men olib bora olmadim, joyda aqimlash imkoniyati bo'lmadi. Olib bora olmadim, bermadilar. Qon ketirib, qon quyish bo'limini qilib bermadilar. Bu qurilish markazi o'zi haqqini vazirlar, qurilish vaziri yesa, sog'liq vaziri yesa, Talmajonga qon quyish bo'limini qilib bermasa, bu kasal joyda qimmatli bo'lmasa, bitta qonni borib qo'ya olmasak, mana shu yerda 6 ta odamdan qon olyapti, prokuror ittifoq qilyapti. Bikayev, ha, alo, yaxshimisiz eshitaman, kim bu? Ha, palocha prokurorman. Bizga qon kerak edi. Nima uchun prokurorlarga qon beriladi-yu, oddiy fuqaroga qon berilmaydi? Ha? Bizani zulukdek qilib, ishchilar pul yig'ib, donorga pul berib, qon yetkazadi biza 6 ta bo'limdan. Nima uchun bermaydi? Na dori-darmon ximiyaga yordam qilsa, na bir qon yordam qilsa. Sog'liq vaziri kim qaraydi? Ha? Bular pora berib ishingiz bitmasa, boshqa vaqt ishingiz bitmaydi hech qachon. Hech qachon ishingiz bitmaydi. Manaqa keladi, bir 3 ta o'sha kuni keldi, 3 ta mistrasi bizga sakraydi. Buningni ol, bankani laboratoriyada ishlayman. Umumiy ustida bankalar turibdi, analiz bankalar. Boshqa qara qo'yishim kerak, ha? Tib ta'minot tomonidan beriladigan tibbiy jihozlar berilmagan ekan, men nima? Boshimga qo'yishim kerakmi? Keladi menga sakrab ketadi 3 ta mistrasi. Manaqa bizga sharoitni to'g'ri yaratib bersin. Qur'on imoratini ham sifati buzilib, kafelar qo'porilib sinib yotibdi. Hech kim qaramaydi bunga, hech kim nazorat qilmaydi. Chunki ye bo'ldi, kistasiga kirgan kirib bo'ldi. Hech kim ishi yo'q Talmarjon bilan endi. Talmarjon chegara zona. Hana, Skorining bizani tez yordam bo'limimizda dispetcherlarni qisqartirish keldi deb hammasi yurizada qiladi. Uning ichida nogiron boqaykani bor, bevasi bor, yordam yo'q muhtoji bor, ko'p bolaligi bor. Uni hech kim o'ylamaydi. Prezidentim nima hammani ishdan bo'shatsin degan buyruq yo'q. Bular o'zidan o'zi kelib, bular ishdan bo'shaysa hamma deb yuragiga g'ulg'ula solib qo'ygan. Tumanga bo'shash kelsa ham Talmarjonga bosadi. Talmarjonning haqqini tib ta'minot kelam, boshqa ta'minot kelam, hammasini nishonga beradi. Tibbiy jihozlarni ham nishonga beradi. Men yaqinda ancha bo'ldi, bunga bultir keldi tibbiy jihozlardan. Diplomat kelyapti, ichida 4 ta 5 ta operatsioniy narsalari yo'q. Ber, operatsioniy narsani ber. O'sha kun mana avariya bo'ldi, 3 kun oldin xodimimiz o'g'lini urib ketdi. Skori talabga javob bermaydi. Kimga kerak bunaqa skori? Ber, mana qurilishni qilganda joylashtir ishchilarni. Skorining sharoitini qilib ber. U 80-100 kilometrga qarshi borguncha o'lib bo'ladi, urilib bo'lgan odam. Bunga prokuror qaramasa, hokimni qaramasa, sektorlar vaqti dardi yo'q. Hokim zam hokim, hokim zamini zami, hokimni shopiri, hammasi o'tkalasi oylik to'layapsiz. Bilan poda qilib mansabni kursiga qo'yasiz bir podani.
lekin ishlab bersanglar prezidentim. Talmajon xalqini bunday qilib xorizor qilmanglar. Olayga olaymiz 1 million. Niday dori kollej bir nimalar bo'lib qolsa, baxshi bizga yetmaydi. Mana bir nogirovkan bo'lsa 6-7 millionsiz men ximiyani qila olmayman. Bersin onkologiya dorisini, bersin. Porani kamroq olsinlar, dori-darmon minus plus qilib apteklarga chiqarib sotishyapti. Berishsin. Prezidentim, men sizni juda hurmat qilaman, siz xalqni o'ylaysiz, lekin mana shu narsalarni hech qaysi qilayotgan yo'q. Men u qarib 20 yil bansada ishlatgan bo'lsam, bironta bitta kasallik men ko'rganim yo'q. Men ko'rmagan taqdirimda men shu ukamni guvohi bo'lib o'tiraman shu narsaga. Ximiyadorini bersin, ayting iltimos. Kelinim ishga qo'yishsin, ayting iltimos. Qo'sha mashina borlarni dollarni olib ishga olmasinlar, iltimos. Prezidentim, sizga mana shu narsani men murojaat qilaman. Sizni hurmat qilaman, xalqni o'ylash uchun men shu murojaatlarimni ayta olaman. Oldin men ayta olmasdim. Chunki siz bizga erkinlik bergansiz, shunaqa gapirishga huquq bergansiz, erkinlik bergansiz. Bizga xat bilan murojaatimiz yetib bormagani uchun men sizga video orqali chiqyapman, prezidentim. Sizni hurmat qilaman. Hurmat bilan qizingiz Latofat Sherova. Meni ushbu murojaatimni e'tiborsiz qoldirmang, iltimos sizdan prezidentim. E'tiboringiz uchun rahmat aziz zamondoshlar, hurmatli prezidentim.